Endi xotirjam YouTube uchun shunaqa batafsilroq video qilardik-ku, ozgina uzunroq bo'lsa ham, lekin 2x da ko'rish imkoniyati bor. Ko'pchilik hozir ko'radi. Bu ham lekin cheklangan. Cheklangan. YouTubedan bizga aloqaga chiqqan 30 kishi. 30 dona mijozga mashina ahli amal qiladi. 30 donasi. Endi eng asosiy joyi menimcha narxga o'tsak bo'ladi. Qanaqa tariflar bor, narx-navolari qanaqa? Batafsil shu setlarimiz bilan ko'rsatib, aytib o'tib ketamiz. Assalomu alaykum. Qadrli obunachilar, salomatmisizlar? Bugungi video kontentimiz avtoservisdan. Bo'lib ham tobora ommalashib borayotgan, virus kabi tarqalayotgan va albatta qildirmasdan yurmaslikda ilojsiz bo'lib qolgan Merz hadovoylar haqida gaplashamiz. Merz hadovoy ayni afsonami yoki haqiqatmi degan savollarga Tilol akam bilan birgalikda javob beramiz. Assalomu alaykum, podpischilar, omonmisizlar, tanijoninglar salomi. Ko'pchilikda Fozilxon bu narsa misol uchun Merz hadovoy birinchi 10x Trekkerdan chiqib turib, Gentra Cobaltgacha o'tib ketib qoldi bu narsa. Shu o'rinda xudo xolasa sizlar berishlari mumkin bo'lgan savollar Fozilxonga beraman. Tajriba davomida necha yil, nechta mashinani Merz hadovoy qilishdi, qanaqa holatlarda bo'lyapti? Xudo xolasa videoni ko'ringlar, o'ylaymanki sizlar uchun foydali bo'ladi. Akam zo'r kerakli savollar berishdi. Xullas bizning servisimizda mana 2 yilga yaqinlashyaptiki, mana shu xizmatni yo'lga qo'yganimizga va bu xizmatimizni mijozlarining soni yaqin 500 dan oshib, bag'i 1000 ga qarab ketadigan songa yetib qoldi. Va bo'lib ham u mashinalar qaysilar desangiz 10x lar, Trekkerlar. Eng ko'pi Trekker, 10x lar sal kamroq, bu yoqqa Gentra, Cobaltlar. Xullas bu mashina Trekker 2 mashina asosi biz o'zimiz qilib bergan mashinamiz. Egasini ham YouTube'dagi alohida kanali bor. Iltimos qilamiz, albatta share qilib qo'yishadi. Xullas bu mashinani Merz hadovoyini o'zgartirgan. Biz bu mashinani o'zini haqiqiy zavodskiy hadovoyini o'zgartirib, biz qilib beradigan o'sha Merz hadovoy, ya'ni hadovoy detallarini Merzdiki, orqaga bemin amortizatorlari, orqa cho'lok sanli bloklari mana bu yerda turibdi. Birma-bir qanaqa farqi bor? Uni arzoni bormi, padelkasi bormi, qimmati bormi, qanaqa farqlari bor tushuntiramiz. Xudo xolasa shu vaqtda ma'lumot berishlikka harakat qilamiz sizlar. Endi ko'pchilikni qiziqtirgan savol Fozilxon. Endi misol uchun bu ishni qilganlar, ko'rganlar bor, ko'rmaganlar bor. Bu detallar nima uchun almashadi va qanaqa tariflarda qo'yiladi bular? Albatta, mana shu joyda sizlarga ham, sizga ham aytib ketishim kerak. Trekker mashinasi va 10x mashinasi shassisi bir xil deyarli. Ozgina joyida farqi bor. Hadovoy detallari deyarli bir xil. Faqat ozgina joylarda farqi bor. Zapchaslari ba'zi bir o'rinlarda bir xil zapchaslar ketadi. Ba'zi bir joylarda boshqa bo'ladi. Endi shuni Trekker misolida aytadigan bo'lsak, eng avvalo orqa cho'lok tiyaga balka ham deyshadi. Kamerani olib keling, ko'rsin. Olib keling, baqi ko'rsataylik. Plus mana shu orqa balka cho'lok ko'rib turibsiz, bitta, ya'ni oddiy nezavismi, ya'ni mustaqil podveska emas, bir-biriga bog'langan balka. Bu tomon chuqurga tushdimi, bu tomoni albatta bir-birini his qiladi. Mana shu o'rinda, mana shu joyga qo'yib qo'ygan ikkita cho'lok sanli bloklar bo'ladi. Yaqinroq olib kelib ko'rsatsin, mana bu joyda. Bu ulangan, ya'ni kuzov qismiga ulangan joyi, mana bu joyda esa amortizator ulangan joyi, xuddi shunaqa bu tomonda ham xuddi shunaqa narsa bo'ladi. Endi mana shunga to'xtaladigan bo'lsak, mana shu yerda turgan zapchasini sizlarga hozir ko'rsataman. Mana qanday topib kelib ko'rsating, nimaga uchun almashtirishayotganimizni ko'rsataman. Xo'p, asosiy almashtirishimizga sababi qo'limga yaqinroq olib kelib ko'rsatmasangiz bo'lmaydi. Zavodning o'zini hozirgi texnologiya, hozirgi standartlarida alyuminga, ichi mana plastmasdan bo'lgan, ozgina qismi rezina bo'lgan, sanli blok qoqib qo'ygan. Bu o'z o'rnida bizni yo'llarimizga endi dosh bera olmaydi. Bu tekis yo'llar bo'lsa-ku, misol uchun Yevropani, Xitoyda tekis yo'llari bo'lsa, suvdaqa yurib beraveradi. Hech qanaqa og'irlik nagruzka tushmaydi. Biz buni o'zimizni bilasiz, Jaydar stilda, ya'ni eski mashinalar qanchalik og'ir bo'lgan, qanchalik yumshoq bo'lgan bejiz emasda. Unda haqiqiy temirlar ishlatilgan, haqiqiy rezinka kauchuklar ishlatilgan. Endi bu mana ko'rib turibsiz, ichi mana maslini bo'lgan, rezinka to'la bo'lgan, sanli blokda qoqib beramiz va bunda mana farqini ko'rishingiz mumkin. Mana shu joyda udar yutumlari, chuqurlarda his qilish yutumlari bu o'z-o'zidan va temir va alyumin bo'lganligi uchun o'zgarishni konkretni bildiradi. Shuning uchun almashadi. Yana o'sha yo'llarimizda mabodoga haligi begona bo'lmagan chuqurlar to'satdan chiqib qolsa,
dara degan ovozlarni bu YouTube yo'qoladi. Ha, kuzatishga bermaydi. Mana shu o'rinda bitta shuni o'zi bas. Endi shunga orqa amortizatori keladi. Endi orqa amortizatorini ham bitta ko'rsatishimiz mumkin. Biz qo'yib berayotgan turlarining ichida eng ko'pi BMW amortizatorini qo'yib beramiz. Bu mashinaga ham shunaqa qilganmiz. Mana endi bu zavodskiy amortizatori. Endi siz yordamingiz kerak bo'ladi, taqsirim. Hop, mana shuni ushlasalarda, bu zavodskiy amortizatorini yaqinroq olib kelib ko'rsatganda mana. Ko'rib turishingiz mumkin, mana unaqa uzoq yurgan amortizator emas. Mana bu yerda o'sha yog'lar chiqib, yaxshilab ko'rinyapti. Yog' qo'yib yuborishni boshlagan va bu o'z-o'zidan mashinani orqa qismini har xil tezliklarda, yomon yo'llarda tetik tuta olmaydi. Mashinani chayqab tashlaydi. Chayqab tashlaydi. Otadi deydi. Eng kerakligi, ko'ta otadi deb gapirishadi-yu. Eng kerakligi katta tezlikda kelib turib, qo'qqis o'sha hali aytgan begona bo'lmagan jonajon yamamiz chiqib qoladi-yu, sekinlayman. Ana o'sha joyda mana shu orqa amortizatori mana bunaqa o'zini ushlamaganligi uchun tormozda ham katta ahamiyatga ega bo'ladi. Mashina bunaqasiga to'xtaydi mana. Bitta ko'rishingiz mumkin. Ko'ryapsizmi? Ko'ryapsizmi mana? O'ta bo'sh. Qaytarish ham yo'q, itish ham juda ham bo'sh. Endi bu BMW'nikini bitta holatda ko'rsatsak bo'ladi. Bu videoni trekkerchilar yoki trekker olmoqchi bo'lganlar, trekkerga bor yaqinlar ko'rayotgan bo'lsa, bitta yuborib qo'ysa, mana shu foydali narsani albatta ko'rishib bilishgandan keyin bekorga qilishmayapti ekan degan savolga javob bo'ladi. Shu o'rinda mana endi buni men qo'lim bilan bosishga harakat qilaman. Bu BMW troykani amortizatori. Ko'ryapsiz. Ancha kuch bilan bosish kerak bo'ladi. Yana bitta narsasi qarang, darrov-darqay qaytaryapti. Iloji bo'lsa operator nalajeniya qo'yib yuborsang bo'lar ekan, orqasida tashlaydigan mashinani mana. Bu shunday taqsir yordam bersa, mana bu narsani esa mana yana bitta ko'rsatsak bo'ladi. Chap qo'limda mana. Chap qo'limda oddiy chap qo'lim mana. Uju bo'ldi, chiqmayapti. Ko'ryapsizmi? Mana shu joyda endi mashinani orqa qismini haqida mana ushlab berar ekan. To'g'riligini hisobiga otishini demakki, bu qattiq bo'lib tormoz kelinadi-yu, bilasiz. Bunaqa katta tezlikda tormoz bo'linadi-da. Birinchi 50-60% oldi tormoz qismiga keladi-da. Ana o'shada arqa tomonga kalotga tormozlar bor, u ham ushlash kerak. Ana shu joyda mashina bunaqasiga bosish kerak. Ana shu joyda mashina sakrab ketib, mashina baqa o'tib ketib qolishi kerak. Lapanglatadigan narsa, mana shu nimasi hisoblanadi. Qani tushuntirlar. Shu joyda bitta savol keladi. Men ko'p ijtimoiy tarmoqlarda ko'rdim. Menimcha o'ylaymanki, podpischilar ham ko'rishgan bo'lsa tasdiqlashadi. Prujinani almashtirishyapti. Kobalt prujina qo'yayotganlar. Qana nima sababdan qo'yishmoqchi uni? Nimaga yechim bo'ladi u? Buni kimdir almashtirib olgandir, kimdir almashtirmoqchi bo'lgandir. Bu bizning nazdimizda, bizning mutaxassis sifatida nazdimizda xato. U yechim bilsa, ya'ni Kobaltda prujinasi trekkerga nisbatan qayrilmalari kam. Nalajeniya qo'yib ketamiz. Bo'yi ham sal pastroq. Trekker baribir nisbatan Kobaltga nisbatan kattaroq mashina, orqasida baribir yuki bo'ladi va orqasi cho'kib qolyapti. Propan qo'yib olishyapti, misol uchun. Baribir bu ham kerakli yuk. Orqasi cho'kib qolyapti-da, balonlarga tegib qolyapti. Balonni ham shirokisini qo'yib olishgan, balonlar tegib qolyapti, boshqa bo'lyapti. Keyin unga rezinka, boshqa nimalar qilish kerak bo'lyapti, baribir yechim bo'lmayapti. O'zgarish yo'q. Haligi narsa, detallarni ko'rdilaring, qanaqa narsa ishlatilganini. Endi biz yo'llarimizga mos emasda u xalqaro Yevropa standarti, GM standarti shudir. Shunaqa. Ularda yo'llarda endi hozir haligi narsa quyon o'tib ketgandek chuqurlar yo'q. Shunaqa. Yo'q, endi mana hozir o'ylaymanki, ancha savollaringga javob bo'lyapti. Yaqinlar kommentariyada qo'llab-quvvatlab turasizlar. Balki sizlarda savol bo'ladigan bo'lsa, yana yozib qoldirsangiz, bundan keyingi videolarda yoritishga harakat qilamiz. Ustalar ko'rayotgan bo'lishi mumkin. Ustalar bundan ham yaxshi yo'llarni topishgandir. Kommentariyaga qo'rqmasdan yozishaversin. Yoki bilishmagan bo'lsa, marhamat ali. Qanaqa qilishni bilishmayotgan bo'lsa, ularga ham ilm bo'lsin deb o'rganaylik-da, biz o'zimiz bilganimizni yetkazishga harakat qilingan. Xo'p, endi hozir misol uchun mana prujin nimani aytdik, amortizatorda aytdik, rezinkamizni aytdik, prujina o'zining zavodiga qoladi dedi. Batga taxlab qo'ygan narsalarimiz 3 xil sifatda va 3 xil ko'rinishda, lekin bundan ham pastdagi sifatdagilari bor bozorda hozir. Shunaqa xizmatlar ko'payib ketgan. Uni qana ajratishni biz aytib ketamiz. Undan oldin bitta ko'rsatib aytib ketishimiz kerak bo'lgan joyi, orqasini ko'rsatdik-ku, endi oldi qismida. Oldi tomonda ishlar qilinadi. Mercedes Hadovoy deganda Trekker 12chilar yoki boshqa mashinalarda
amortizatorini biz hisobga olmaymiz. Kimgadir murojaat qilishayotgan bo'lsa, Mers Hadoyda amortizatorini ham almashtiradi deb o'ylashadi, lekin almashtirmaymiz. Oldin. Sababi almashtiradigan vaziyat bo'lmasa, nima keragi bor almashtirishda? Salondan 2000 km, 4000 km, hozir ko'rib turgan amortizator ham 6000 km da yechganda adashmasam. Agar qachon almashtirishimiz mumkin, mashinani probegi 40 ming, 50 ming, 60 ming undan yuqori bo'lsa. Bo'lsa, o'zi umrini yashab bo'lgan bo'lsa, almashtiriladi. U endi alohida to'lovga o'tadi. Amortizator Mers Hadoyda tarifini ichida bo'lmaydi. Oldisi, ya'ni old amortizatorlar. Lekin orqasi albatta bor. Unda nima qilasizlar? Oldidan ish qilinadi. Mana Hadoy Richak, oldi balkaniki. Mashinani qatida turishini ham hozir bilmaganlarga ko'rsatib qo'yaylik. Olib keling. Mana mashinani oldi qismiga keldik. Ikkita bani o'ng chapimda turibdi. Mana shu joyda, mana bu tomondagi ekan, ko'rishingiz mumkin. Hop, bu sharovoy. Mana bu narsa Hadoy, mana. Hop, bu sharovoy, bu salni blok qayerda turadi? Bu kuzov, motor balkasi va mana Richak bog'langan joyda turadi. Mana shu narsa. Bu esa g'alta salni blok bu tomoni. Birinchi navbatda udar mana bu joyga keladi. Mana shuning uchun biz buni yechamiz. Hozir buni o'zidan chiqadiganini ko'rsatamiz. Qiziq, juda qiziq. Ha, demak, o'zini oldidagi ham nisbatan slabroq demoqchimisiz? Mana bu narsa taqsir. Mana. Buni ko'rishinglar uchun, tarozigacha qo'yib qo'yganmiz mana. Bitta qo'yingda. Taroziga bitta qo'yingda. 235 gram. Endi biz qo'yayotgan Mersanli bloyda og'irligini bitta ko'ramiz. Salkam yarim kilo. Ko'rdingizmi? 2 baravariga. Teng baravar og'irroq. Xo'p, endi u og'irligini ko'rishdi. Og'irligini nima beradi bizga? Maqsadimiz. Asosiy sabab bu endi alyumin bo'lgani bilan alyumin yengil bo'ladi, lekin buni ichida bitta yaqinlashtirib ko'rsataylik-da. Buni ichida mana kauchukdan bo'lgan rezinka uyushmasi bor. Mers Hadoy deyilishga asosiy sabab mana shu narsa. Mana shu. 221 kuzovdagi Mercedes turadigan, oldi Richard turadigan Sunny Bloy, o'zi uni ko'rinishi asli mana bunaqa bo'ladi. Ko'ryapsizmi? Mana bunaqa bo'ladi. Biz buni tayyor holatda, mana shu Richardga birga bir tushadigan qilib, mana shunaqa tayyor holatda to'kirnistanoyda tayyor qilib qo'yilgan va shu holatga kelgan. Mana shu joydagi quyma rezinka, kauchuklari, udar yutumlarini mana zavodskoydan ko'ra biz ozgina palaginasini ham o'zgartirib qo'yamiz. O'ziga oladi va baquvvatlashadi. Oldidagi haligi politsiyaskiy lejashki deymiz-ku. Shunaqa daq o'tishlari bor-ku. Ancha yo'qoladi. Yo'qoladi. Yumshoq bo'lib qoladi. Mana shu joyda shuni farqini ko'rsatdik. Endi videoda boshida aytdingiz, misol salkam 2 yildan beri bu ish qilinyapti. 500 tadan oshiq avtomobilga qilindi. Kamida. Undan tashqari misol uchun ustalarga yetkazib berilgani bor bu narsani. Endi ochiq so'raymiz, qandaydir bir shikoyatlar, qaytib kelgan odam, menda effekt bermadi. Bo'ladi, albatta tabiiy. Yurish kurmaysiz bo'lmaydi deyshadi-yu. Biz boshida bu narsani yo'lga qo'yishimizdan oldin hamma narsa boshida baribir kamchilik, xatolari bilan bo'ladi. Biz boshida Mersda o'rniga Cobalt Sunny Bloy qo'yishni boshlaganmiz. Qo'yilgan, Keyin Mers'kini narxini qarang. Katta ob'yomda, katta kolичествоda zakaz qilish evaziga narxini ancha tushirtirilganda Cobaltga nisbatan farqi qisqargan. Oldin Cobalt Hadoy 2-2,5 million qilingan bo'lsa, bu 4,5 million bo'lib ketardi. Mers qilinsa. Shu bilan hozir 500 ming 1 million plus minusida farqi aylangan mana shu narsani nimasi o'ziga. Demak. Endi shikoyat bo'ldimi deysiz? Albatta bo'ldi. Kam sonli amortizatorda bo'ldi. Adashmasam 2 yo 3 dona. Qaysidir joyda yog' oqib qolibdi, qaysidir joyda ovoz chiqib qolibdi. Siz qo'yib bergan amortizatorda muammo qilgan. Qaysidir joyda Sunny Bloyda bo'ldi. Sunny Bloyda biz palaginasini o'zgartirganimiz uchun va yumshoq bo'lsin deb biz Sunny Bloyda yumshoq partiyasi bor edi, shuni qo'ygandik. Uzoqqa qatnaydigan, yomon yo'lga yuradiganlar chuqurga tushaverib, buni palaginasini o'zgartirib qo'yganimiz uchun jicha udarda bu tomoniga qilib yirtilib ketib qoldi. Bunaqa ko'p bo'lmadi, bir 7 ta, 8 ta
Bo'ldi. Biz lekin garantiya beryapmiz, hech qanaqa qo'shimcha xarajatsiz almashtirib berdik. Berdingiz. muammosi Hozir yo'q. ular hozirda yana davoli. Albatta, biz garantiya berganimizdan keyin albatta biz javob beramiz. Qo'yib berdik. Mana shu joyda o'sha qo'yadigan narsalarimizni ochiq-oydin konkretniy mana sizga farqlarini ko'rsatib beramiz. Ko'rsatib beryapsiz. Endi eng asosiy joyi menimcha narxga o'tsak bo'ladi. Ha. Qanaqa tariflar bor, narx-navolari qanaqa? Batafsil shu setlarimiz bilan ko'rsatib, aytib o'tib ketamiz. Kafolati necha ming kilometr yoki qancha? Mers Hadoyda endi narxiga keladigan bo'lsak, undan oldin sizga aytib qo'yadigan joyim bor va buni obunachilarimizga ham aytishimiz kerak. Biz ishlatadigan mahsulotlarimizni ro'y-rost ko'rsatamiz. Siz kelganingizda ham Instagramga ham, Telegramga ham, YouTube'ga ham ko'rsatamiz. Qanaqa farqlari bor? Buni bilishingiz kerak bo'ladi. Sababi bozorda bilasiz, har xil narsa bor. Albatta. Har xil narsa bor. Narx qimmat degani bu zo'r degani ham emas. Narx arzon degani bu puflo degani ham emas. Lekin mana shu joyda baribir haqiqatga yaqin bo'ladiki, narxi o'ta darajada arzon bo'lyaptimi? Demak, nimasidir bor. Mana shu joyda ozgina to'g'ri kelib qoladi, bu sababi zapchas. Arzon sho'rasi tatimasga aylantirsa bo'ladi. Biz ishlatadigan Tracker 2 uchun aynan ishlatadigan Hadoy detallari asosan 6 ta detal. 2 ta orqa amortizator. Sherik pastda qoldi. 2 ta orqa amortizator. Mashina. 2 ta orqa amortizatori va 2 ta orqa chuluk balkasini sanli blogi. Ko'ring. Yaqinlashtirib bitta ko'rsating, mana shu joyda qarang. Koreyaniki bo'ladi. Biz qora kraskalar bilan sepib qo'ymaganmiz. Bunga sababi ham bor. Arzonlari bor. Buni qatdan bilsa bo'ladi. Mana taroziga bitta qo'yganda bilsangiz bo'ladi. Mana tayyor mahsulotimiz tarozida mana salkam mana 715 1 kiloga yaqin. Xitoylar yengil bo'ladi. Bitta qora kraskalar bilan sepib qo'yish ham bo'lishadi-da. Hatto nimasilari bor. Yana bitta narsa Mers sanli blok oldi 2 taga. Jami 6 ta-ku. Mers sanli blokda ham har xil turi bo'ladi. Biz boshida bu xatoni ham qilib qo'yganmiz, bilmasdan. Ha, boshida bo'lgan-da bu ham. Biz amaliyot o'tganligimiz uchun faqat yaxshisini sifatiga intilganimiz uchun o'shani topib qo'yishni boshlaganmiz. Mana shu joyda 3 xil Mers sanli blok bor. Undan tashqari yana 2 xil amortizator va yana boshqacha sanli blok bor. Xullas, Mers sanli blokni o'zini birinchi tushuntirib ketganimizda yaqinroq olib kelishingiz mumkin. Mers sanli blokda mana Mers sanli blok haqiqatan Mersniki taroziga bitta qo'yadigan bo'lsak, ko'rishingiz mumkin. 376 gram chiqyapti. Bu bitta turi. Endi yana bitta turi mana ko'rishingiz mumkin. 520 gram. Bu qanaqa desiz? Hajm jihatdan bir xil, lekin kilosi og'ir. Bu qanaqa? Bu yaxshimi desiz? Yo'q. Bu yaxshi bas ekan. Buni qayerdan bilasiz? Endi mana buni solishtirganimizdan chiqadi. Buniki mana tayyorini hozirbatga olib chiqmadik-ku, lekin ko'rishingiz mumkin. Sal boshqacharoq. Mana betlari, rezinkalari ko'ryapsizmi? Bu Lenfoder firmasini mana 1/1 lyuks kopiyasi. 1/1 lyuks kopiyasi. Sifati ham zo'r. Endi ushlashingiz mumkin. Yaqinroq olib kelib ko'rsataylik-da. Qarang mana. Qo'lga mana. Qo'lda buksa bo'lyapti bu. Ichida zichlik kamligi uchun yumshoqroq bo'lyapti va buni ishlatib ko'ring-da bunisini. Deyarli imkon yo'q. Mana shu o'rinda buni qo'ysa yuradimi desiz, albatta yuradi, lekin ko'p yura olmas ekan. Yomon yo'llarga, hali aytganimdek, tez yuradigan yo'llarga yirtilib ketib qolar ekan. Biz buni 12ga, Trackerga qo'yishni tavsiya qilmayapmiz. Biz mana hozir to'xtatgansizlar demak buni. Ha, buni vaqtida bilganmiz va buni nimadan olganmiz. Endi buni mana bunaqa yaxshisini qo'yishni sinovdan o'tganini qo'yapmiz. Endi narxi jihatdan arzonmi endi hozir mana shunda? Ozgina farq qiladi xolos. Katta farq qilmaydi. Endi mana shu joyda setimizni eng kulminatsion birinchi oliy nima deydi? Mers Hadoyda birinchi shepi. Birinchi shepi bo'ladi, premium segmentatsiya bo'ladi. Sababi oldiga o'sha sizga aytganimdek sifatli Mers sanli blok va koreyskiy bo'lgan mana avioni ichi quyma sanli blogi bu to'kirdan moslangan gilzalar bilan va orqa amortizator BMW Troykaniki. Ma'lumot uchun BMW Troykani E36 E34 kuzovdagi Troyka 93-97-yillarda chiqqan ekan, o'shaniki to'g'ri kelyapti. Mana shu setimiz full paketda xizmatlari bilan 2,5 million so'm edi. 2,5 million so'm edi. Edi. Shu joygacha ko'rganlar uchun maxsus bizni
taklifimiz bor. Necha oxirigacha yetsa, buni farqlarni ham ko'rsataylik. Qo'llab-quvvatlab turasizlar. Xullas, endi mana shu joyda yo'q, sani servising uzoqda ekan, qayerdadir qildiraman degan joyda ko'rib olishingiz mumkin. Mana, bu ham sizga foydali bo'ladi. Bu amortizator biz ochiq oydan aytamiz, bu o'zimizni Nexia 3 orqa amortizatori, avion amortizatori. O'xshashlik jihatdan BMW-ga o'xshaydimi? Albatta o'xshaydi. Xizmati desa, xizmati ham yaxshi, yomon emas. Faqat Nexia 3 niki bo'lganligi uchun, bu Nexia 3 mashinasi bilan BMW mashinasi farq bo'lganligi uchun bu ichki mexanizmlari boshqacha chiqqan, uzoq xizmat qilmasligi mumkin. Buni narxi. Mayli, mana Mercedes Sunnyboy bilan ham qilib beraveramiz. Buni ham yaxshi, men unaqa ko'p minmayman desa, yuraveraman deganlar bor. Buni narxi 2 million so'mdan qilinardi. Mana shu yerda ko'rganingiz uchun sizga 1,5 million so'mga xizmatlari bilan qilib beramiz. 1,5 million. 1,5 million so'mga faqat amortizator BMW bo'lmaydi, Nexia 3 yoki avioniki bo'ladi. Yo'q, mana shu joyda. Menga Cobaltkini havas qilyapman. Cobaltkini maqtashyapti desa, mana Cobalt amortizatori bor, orqa amortizatori. Bu ham shunaqa 2 million bo'lardi. Buni eng maksimal skidga qilib bersam, obunachilar uchun 1 million 700 ming so'mga. 1 million 700 ming. Xizmatlari bilan qilib beramiz. Shu ko'rib turilgan set. Endi biz shu joyda savol, narxlarini deyarli aytib bo'lindi. Endi bitta o'sha eng premiumda narxini hali aytmadik. Qilayotganimizni aytdik. Xudo xolasa o'rtamiz skidga qilib bermoqchilar. Qancha vaqt oladi? Misol uchun biz hozir YouTube'dan ko'rishyapti, Qashqadaryodan ko'rayotganlar bor, Toshkentdan ko'rayotganlar bor. Shuncha ko'rib qo'yishda avvalambor rahmat. Agar keladigan bo'lsa, maksimum harakat qilamiz. Uzog'i 2 soat. Maksimum 2 soat. Agar qo'limiz bo'sh bo'lib, podyomlar bo'sh bo'lsa, 1,5 soatda ham masalani hal qilib beramiz. Faqat oldindan kelishib olishimiz kerak. Men falon kuni, falon soatda boraman degan odamga podyomni bo'shatib kutib turiladi. Pastdagi raqamlarni qoldiramiz. Bemalol aloqaga chiqib yozilishlari mumkin bo'ladi. Albatta YouTube videosini ko'rib yozilyapman deb aytsa, mana shu kelaman qiladi. Xudo xolasa, qo'shimcha bonus ham qilib beramiz. Undan tashqari bonusi ham bo'ladi. Xullas, yana bitta aytib berishim kerak bo'lgan narsa bor. Cobalt Sunnyboy Mers bo'la oladimi? Bo'la oladi, agar Mercedes Hadovoy deb nomlashsa. Mana shu joyda yaqinroq olib kelganda ko'rishingiz mumkin. Farqini ko'rib oling bitta. Hop, Cobaltga sifati yaxshimi? Yaxshi, zo'r, faqat ozgina quyilishi, tuzilishida farqi bor. Kechimetda zazorlari farqi bor, lekin buni qo'ysa ham yura oladi. Faqat buni o'zgarish bo'ladi. Ya'ni to'g'risini aytish kerak, bu Mercedes emas, Cobaltkini qo'ydi deb aytishimiz kerak. Biz buni qo'yishadigan bo'lsa, bu nisbatan arzonroqqa tushadi. Endi buni ham qarang. Xitoydiki bor. Buni ham Xitoydiki bor. Bu ham 2 xil. Buni ham 2 xil bor. Uni ham bunday qora kraskalar bilan sevib qo'yishadi. Xitoyda arzoni borda, qo'yishingiz mumkin. 510 turibdi, ana originali. Xitoydiki 400 dan pastroq bo'ladi, anchagina, lekin og'ir-og'ir ham kelgan bo'lishi mumkin. Qora kraskalar sevib qo'yishdimi deb bilib olmaydi o'yinlar. Bo'cha ham bo'lishi mumkin. Sotib bo'lish kerak shuning uchun. Ehtiyot bo'linglar. Endi hozir Mercedes Hadovoy bo'lib, ijtimoiy tarmoqda dang'illayapti. Ochiq oydan ko'rsatishimiz kerak. Men doim yashirmayman, berkitmayman. Hatto ustalar bo'lsa ham aloqaga chiqsa Telegram orqali biz qanaqa qilishimiz, nima ishlar qilishimiz, Nikola Tracker, Gentrami 12simi, Malibumi, Equinoxmi, Xitoy mana mashinalari bor, Hyundai Kia'lar bor. Muammosiz. Hamkorlik qilaveramiz. Mahsulotlarimizdan beraveramiz. Optim narxlar ularga yana ham arzonroq bo'ladi. Faqat kolичествоda katta mablag' olishlar kerak bo'ladi. Xullas, mana shunaqa gaplar aka. Shu mashinani qilib berganimizga 1 yilga yaqin vaqt o'tdi. Mana ko'tarib tekshirdik. Yog'ini alishtirib tashlab ketishgan, almashtirgani akamiz xursandlar. Endi buni narxini aytmadingiz siz hozir. Xullas, o'shalik kulminatsiya joyi bo'ldi. 2,5 million so'mni qilayotgandik setimizda. Aloqaga chiqinglar 2 million so'mga. 2 million so'mga. 2 million so'mga qilib beriladi. Faqat shu ijtimoiy tarmoqda obunachilarimiz uchun maxsus. Endi hozir bu video o'zi boshqa joyda chiqmaydi ham menimcha. Kelib olishdan 2 million so'rashmaydi. Agar aynan YouTube'dan ko'rib kelganlar bo'lsa, 2 million so'm, qolgan narxlar ham o'sha skidka narxlar amal qiladi. Instagramimiz bor, Telegramimiz bor. U yoqdan ham chiqishlari mumkin. Ularda shunday maxsus chegirmalar bo'ladi. Bu darajada bo'lmaydi. Kecha kuni 2 million 300 ming, 2 million 200 mingga ham qilib berishdi. Endi YouTube shuncha vaqtlarni olishdi. Biz ular uchun kutib o'tirishdi. Maxsus. Bu ham lekin cheklangan. Cheklangan. YouTube'dan bizga aloqaga chiqqan 30 kishi. 30 dona mijozga mashina narxi amal qiladi. 30 dona. Sabab bizda hozir 50 ta, 60 taga doim zapas rezervimiz bo'ladi. U tugab qolsa, keyingisini kutib qolishimiz kerak mumkin bo'ladi. Shuning uchun 30 ta. Faqat aloqaga chiqqanda o'sha men ulgudimmi, nechanchisi bo'ldi deb so'rab qo'ysa, hatto biz aloqaga chiqib gaplashamiz.
Yaqinlar video uzun bo'ldi. O'ylaymanki, sizlar uchun manfaatli bo'ldi. Yoqqan bo'lsa, like bilan qo'llab-quvvatlab, albatta kommentariyada fikrlar yozib Endi qoldirasiz. xotirjam YouTube uchun shunaqa batafsilroq video qilardik-ku, ozgina uzunroq bo'lsa ham, lekin 2x da ko'rish imkoniyati bor. Ko'pchilik hozir ko'radi. Hozirxon katta rahmat Fikrlar sizga. kommentariy yozib, obuna bo'lib qo'yinglar. Esdan Sog' chiqmasin. bo'lsin. Salomat bo'linglar.